بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الإنسان وكرمه والصلاة والسلام على رسوله محمد الذي سن الدين وعظمه وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت إذا شئت تجعل الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم جماعة هممزغا معلوم الله تعالى بندلارغا بزغا برغان نعمتلار سانسز سناخسز منا شو نعمتلارن اجدا إن أولوغ نعمتلاردن برا حياة نعمت خصاب لندا chunki Alloh taolaning bu ne'mati orqali bandalari qolgan ne'matlariga erishadi. Hayot ne'mati Alloh taolaning qolgan ne'matlariga erishish uchun vosita hisoblanadi. Alloh taolo butun xaloyiqni ichida inson zotini azizi mukarram qilib yaratdi. O'zini huzuridagi ruhdan unga ruh pufladi. Ana shu ruh ila hayot ne'matiga inson erishdi. Bu yana bir bor hayot ne'mati eng ulug' ne'matlardan biriligini ta'kidlaydi. Alloh taolo bandalarga ato qilgan ne'matlari haqida Qur'oni Karimda Luqmon surasining 20-oyatida shunday marhamat qiladi. Istaidu billah أَوَلَمْ تَرَوْا أَنَّ اللَّهَ سَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يُجَادِلُ فِي اللَّهِ بِغَيْرِ عِلْمٍ وَلَا هُدًى وَلَا كِتَابٍ مُنِيرٍ الله أسمان لار ويردك برچ نرسلرن سزلرگ بويسنترب قويغن لگن قويغننا va sizlarga barcha zohiriy va botiniy ne'matlarni komil berganini ko'rmadingizmi? Odamlar orasida shunday kimsalar ham borki, ular o'zlari bilmagan, hidoyat topmagan va aniq kitob, hujjatga ega bo'lmagan hollarida Alloh xususida munozara qilurlar. Albatta inson doimo bu bir xil ne'matni ichida, yaxshilikni ichida yurmasligi bu tabiiy hol. Gohida uni hayoti yengil go'zal bo'ladi, gohida og'ir bo'ladi, xursandchilik musibatga uchraydi. Bu haqida Alloh taolo marhamat qilib, Balad surasining 4-oyatida shunday deydi. Laqod xalaqonal insana fi kabad. Dar haqiqat insonni din va dunyo ishlarida mehnat va mashaqqatda bo'lishi uchun yaratdik. Bu haqida Alisher Navoiy ham o'z hikmatlarida shunday degan ekanlar. 80 yil yashash uchun 80 yillik sabr kerak degan ekanlar. Demak, musulmon kishi balo va musibatlarni ro'parasida sabr qarqonini olib, bardosh bilan harakat qilishligi kerak ekan. Chunki bu hayotimizda ro'y beradigan hamma holatlar yaxshilik va yomonlik Alloh taoloning irodasi bilan amalga oshadigan ishlar. Musulmon kishi hayotdagi qiyinchiliklarga dunyoni sinovi ekan deb qarashligi, u sinovga bardosh bilan, sabr bilan chidashi kerak bo'ladi. Hattoki unga kirgan tikan ham ajrsiz qolmasligini doimo yodida tutish kerak bo'ladi. Musibat yetganda biz Allohning bandasi va unga qaytib borishimizni eslashimiz darkor bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo Baqara surasining 155-oyatida shunday marhamat qiladi. Astaizu billah وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ
sizlarni biroz xavf-xatar, ochlik bilan, molu jon va meva mevalarda kamaytirish yo'li bilan sinagaymiz. Sabr qiluvchilarga xushxabar ber. Ularga musibat yetganda albatta biz Allohning ixtiyoridamiz va albatta biz uning huzuriga qaytuvchilarmiz dedilar. Aynan o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat va rahmat bordir va aynan ular hidoyat topguvchilardir. Musulmon kishi, iymonli kishi hayotida hech qachon tushkunlikka tushmasligi kerak bo'ladi va faqat yaxshilikdan umidvor bo'lmoqligi darkor bo'ladi. Lekin afsuski hozirgi kunda ba'zi bir holatlarda qulog'imizga o'zining joniga qasd qilganlar haqida xabarlar ham kelib turadi. Bu fojiali ishlarda ayollarni ko'proq uchrab turishligi yana ham achinarli holat. Albatta o'zini joniga qasd qilish gunohni oqlab bo'lmaydi, lekin bu fojialar yuz berib turibdi. Xususan ayollarni ichida bo'layotgan joniga qasd qilishlik ba'zi bir zo'ravonliklar sababida bo'layotgani ham sir emas. Bu yilning 3-sentyabrda xotin-qizlarni tazyiq va zo'ravonlikdan himoya qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasining qonuni ham ishga kirdi. Bu qonun ham dinimizda belgilangan ayol-qizlarimizni zulmdan, zo'ravonlikdan saqlash kerakligi to'g'risidagi ta'limotlarni qo'llab-quvvatlaydigan qonun hisoblanadi. Albatta, o'zini joniga qasd qilish muammodan yechim hisoblanmaydi. Bir misol uchun ko'radigan bo'lsak, hozirgi kunda moliyaviy muammolar juda ko'payib ketgan, xususan qarz muammolari. Katta-katta mablag'larga qarzga kirib qolgan odamlar borligi hammamizga ma'lum, o'zimizni tanishlarni ichida ham bunday holatlar ushlab turibdi. Lekin o'zini joniga qasd qilishlik bu muammoni yechimi hisoblanmaydi. Xususan bugungi kunda bu dunyoda zimmasida qarz bo'lib turgan narsani oxiratga qolib ketishligi juda og'ir holat hisoblanadi. Musulmon kishi Allohning va'dasiga muvofiq qarzidan qutulaman deb harakat qiladigan bo'lsa, Alloh o'zi yordamchi bo'ladi. Harakat qilmoqligi bu dunyodagi haqlarni oxiratga qolmasligini ta'minlash uchun jiddiy jahd qilmoqligi talab qilinadi. Yana shunday holat borki, joniga qasd qilganlarni albatta yaqinlari, xususan ota-onalari juda qattiq iztirobga tushadi. Aslida bu joniga qasd qilgan odam ana o'sha ota-onasini xizmatini qilmoqligi darkor edi. Aksincha u ota-onasini yanada qattiq mashaqqatga, iztirobga solishga sababchi bo'ldi o'zini, ya'ni joniga qasd qilishlik bilan. Bu dunyodagi ba'zi bir holatlar bo'lsa, oxiratdagi oqibati bundan ham yomonroqligi hammamizga ma'lum. Joniga qasd qilishlik juda katta gunohligi bu ulamolar ittifoq qilgan narsa hisoblanadi. Bu haqda Alloh taolo Niso surasining 29-oyatida shunday deb marhamat qiladi. Estaizu billah va la taqtulu anfusakum innalloha kana bikum rahima. O'zlaringizni o'ldirmanglar. Albatta Alloh sizlarga rahim shafqatlidir. Alloh taolo hayot ne'matini insonga omonat o'laroq bergan hisoblanadi. Ana o'sha Allohni o'zini xohlagan paytida qaytarib olinadigan ne'matdir. Banda esa bu ishda, ya'ni shoshilishligi Alloh taoloning taqdiriga noroziligi hisoblanadi, norozi bo'lgan hisoblanadi. Alloh bergan omonatga xiyonat qilgan bo'ladi. Banda ajali yetmaguncha mana shu berilgan omonatni asrab avaylab harakat qilmoqligi zarur bo'ladi. Bu haqida Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar.
الذي يخنق نفسه يخنقها في النار، والذي يطعن نفسه يطعنها في النار. Kim o'zini o'zi bo'g'ib o'ldirsa, do'zaxda ham xuddi shunday azoblanadi. Kim o'zini o'zi tig' bilan o'ldirsa, do'zaxda ham xuddi shunday tig' bilan azoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bu gunohni naqadar xunuk va yomonligini bayon qilish uchun yana bir misol keltiradilar. Bu misol o'tgan qavmlarning misolida keltiriladi. Imom Buxoriy va Imom Muslimlar rivoyat qilgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam shunday deydilar: "Kana mimman kana qablakum rajulun bihi jurhun fajaza' fa akhadha sikkinan fa hazza biha yadah fama raqa'a damu hatta mat." Qala Allahu ta'ala: "Badara ibn Adam bi nafsihi fa qatalaha faqad harramtu alayhi al-janna." Sizlardan oldin o'tgan qavmlar orasida bir yaralangan kimsa bor edi. U og'riqqa chiday olmasdan pichoq olib yaralangan qo'lini kesdi. Natijada qon ketish tufayli vafot etdi. Shunda Alloh taolo: "Bandam shoshilib o'zini o'zi o'ldirdi. Shuning uchun unga jannatni harom qildim." deydi. Shariatda hammamizga ma'lum, bir narsa harom qilinsa, unga olib boradigan yo'llar ham to'siladi, harom qilinadi. Musulmon kishi o'zi uchun o'zi o'lim tilashligi ham o'ziga joniga qasd qilishligini oldini oladigan omillardan hisoblanadi. Chunki kishining umri uzoq bo'lishligi va amallarini solih bo'lishligi ham katta ne'mat va mukofot hisoblanadi. Albatta, o'ziga jon o'zining joniga qasd qilish muammosini asosiy sabablari ruhiy istirobning mavjudligi, qalbda xotirjamlikni yo'qligi, iymonni zaifligi, ya'ni iymoni zaif bo'lgandan unga suyanib, iymoniga suyanib irodasi baquvvat bo'lish kerak bo'lgan, lekin aks holda iymoni zaifligidan irodasi ham bo'lmaganligidan shu holat yuzaga keladi. O'spirin yoshlarni ichida ham bu holatlar uchrab turadi. Albatta, bu ta'lim tarbiyaga bog'liq masala hisoblanadi. Xususan yoshlarimizni qarovsiz qolishliklari, turli nobob yo'llarga kirib ketishliklari, yomon do'st orttirishliklari, Alloh asrasin, mast qiluvchi ichimlik yoki giyohvand moddalarni qo'llanishlari ham mana shu narsalarga olib keladi, shu holatga olib keladi. Albatta, ota-ona farzandini tarbiyasi va ta'limi uchun mas'ul hisoblanadi. Mana shu holatlarni oldini olish uchun doimo ta'lim tarbiya berib borishlik zarur bo'ladi. Oilada islomni ta'limotlarini, hukmlarini va mana shunday holatlarni qanday gunoh ekanligini bolalarimizga biz ta'lim tarbiya berib borishligimiz kerak bo'ladi. Hayotida Allohni roziligi uchun harakat qilmoqligini, Allohga faqatgina Allohga suyangan holatda ish olib bormoqligini ta'limini berib borishligimiz siz biz ota-onalarning vazifalari hisoblanadi. Bu yuqoridagi mana shu muammoni yechimi albatta Alloh taoloning rahmatidan umidvorlik bo'lish. Qanday holat yuzaga kelsa ham umidvorlik holatida qolish. Qalbni xotirjamligi va sabr toqatli bo'lishlikdir. Alloh taolo Zumar surasining 53-chi oyatida shunday deb marhamat qiladi. Astaydu billah. Qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi innalloha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huval ghafurur rahim. O'z joniga zulm qilgan bandalarimga ayt: Allohning rahmatidan noumid bo'lmangiz. Albatta Alloh barcha gunohlarni mag'firat qilur. Albatta uning o'zi mag'firatli va rahimlidir.
Yana bir oyat karimada shunday deyiladi: Allazina amanu va tatma'innu qulubuhum bizikrillah. Ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Ular iymon keltirgan va qalblari Allohning zikri bilan orom oladigan zotlardir. Ogoh bo'lingizki, Allohni zikr etish bilan qalblar orom olur. Albatta, bu holatni yechimlaridan biri Allohning bizga bergan ne'matlari haqida tafakkur qilish. Bizdan ko'ra yomon holatda turganlarni ko'rib ibrat olishlik bo'ladi. Agar shunday qiladigan bo'lsak, albatta beixtiyor shukr qilamiz. Shukr qilmoqligimiz mana bu holatlarni yaxshilikka qarab yurishiga, yechim bo'lishiga sabab bo'ladi. Undan tashqari istig'for aytmoqligimiz ham darkor bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilgan hadisda shunday deb marhamat qiladilar. Unzuru ila man huwa asfala minkum va la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallohi alaykum. O'zingizdan ustun kishilarga emas, o'zingizdan past odamlarga qarang. Mana shu ish Allohning ne'matlarini past sanamasligingiz uchun yaxshiroq bo'ladi. Albatta, bu hadisga amal qilgan kishi unga juda ko'p ne'matlar berilganligini mulohaza qiladi. Shukrli inson bu dunyodagi qiyinchiliklarni yechishi, ya'ni yengib o'tishi oson bo'ladi. Mu'min kishining ishi ajoyib bo'ladi. Qachon unga ne'mat yetsa, shukr qiladi, savob oladi. Qachon unga sinov kelsa, sabr qiladi, yana savob oladi. Hech qachon yutqizmaydi. Albatta, musulmon kishi doimo Allohning zikrida va shukrida bo'lishligi lozim. Agar bundan g'ofil bo'ladigan bo'lsa, shayton uning qalbiga vasvasa solishga boshlaydi. Yana qachon Allohning zikriga qaytsa, unga shukr aytsa, bu holatdan qutuladi. Alloh taolo bizga bu dunyodagi qiyinchiliklarni qanday yengib o'tish yo'lini ko'rsatib, Baqara surasining 41-oyatida shunday deb marhamat qiladi. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sabr va namoz ila yordam so'rang. Dar haqiqat u namoz og'ir ishdir. Illo itoatli xokisor kishilar xokisor kishilarga og'ir emas. Ya'ni Alloh taolodan yordam so'raladigan holat ham sabr va namoz ila bo'lar ekan. Mana shu narsaga e'tibor bermoqligimiz, namozlarimizda doimon bardavom bo'lmoqligimiz, har qanday holatda sabrli bo'lmoqligimiz talab qilinar ekan. Shuningdek, qiyinchilik holatlarda Qur'oni Karimda va Sunnati Mutohharida kelgan duolarni o'qib yurishligimiz ham lozim bo'lar ekan. Qur'oni Karimda duo haqida shunday deyiladi: وَذَنُّونِ إِذْ ذَهَبَ مُغَاضِبًا فَظَنَّ أَنْ لَنْ نَقْدِرَ عَلَيْهِ فَنَادَى فِي الظُّلُمَاتِ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنْتَ سُبْحَانَكَ إِنِّي كُنْتُ مِنَ الظَّالِمِينَ ذُنُّون Yunusning o'z qavmidan g'azablangan holda qishloqdan chiqib ketib, bizni unga qarshi chiqa olmaydi deb o'ylagan paytini, so'ng biz uni baliq qorniga tashlaganimizdan keyin qorong'u zulumatlar ichra Sendan o'zga iloh yo'q. Sen barcha nuqsonlardan pokdirsan. Dar haqiqat men o'zimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qilgan paytini esla. Keyingi oyatda Alloh taolo u Zunnun Yunus alayhisalomni duolarini qabul qilganligini haqida bayon qilib shunday deydi: Fastajabna lahu wa najaynahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Bas Biz uning duosini ijobat qildik va uni g'amdan qutqardik. Biz mu'minlarga mana shunday najot berurmiz.
Ulamalarımız mana şu ayeti kerimege muvafık kişinin başına iş düşkende Yunus aleyhisselam okuyan duanı, yani senden özge ilah yoktur, sen barcha nuqsonlardan pokdirsan, dar haqiqat men o'zimga zulm qiluvchilardan bo'ldim degan duoni o'qishni tavsiya qilishadi. Undan tashqari istig'for aytishlik ham kambag'allik, befarzandlik, qurg'oqchilik va shunga o'xshagan noxushlik, balolardan yechim bo'lishligi haqida ham tavsiyalar bor. Albatta yuqorida aytganimizdek bu masalani yechimida diniy tarbiyani o'rni muhim. Farzandlarimizga dinimizning asoslari, ibodatlarning ma'nosi, mohiyati, gunoh, savob, halol, haromni oilada doimo o'rgatib borishimiz kerak bo'ladi. Ana shunda farzandlarimiz mana shu ruhda tarbiyalanadigan bo'lsa, bu kabi qiyinchiliklar ortida matonat bilan, sabr bilan, bardosh bilan harakat qilishlariga muvaffaq bo'lishadi. Xulosa qilib aytadigan bo'lsak, musulmon kishi doimo Allohning rahmatidan umidvor bo'lmoqligi, azobidan qo'rqishi kerak bo'ladi. Shuningdek, yana bir muhim nuqta doimo olim kishilarning pand nasihatlarini eshitishi, solih kishilar bilan, sog'lom tabiatli odamlar bilan do'stlashish kerak bo'ladi. Bu ishlar mana shunday holatlarga tushmaslikka yordam qiladigan omillar hisoblanadi. Muhtaram jamoat, bugungi ma'ruzamizning fiqhiy masalalardagi qismiga keladigan bo'lsak, bugun bir masalaning bayonini qilamiz. U ham bo'lsa, sajdada oyoqlarning yerdan uzilishi hukmi qanday bo'ladi degan masala. Sajdada ikki oyoq barmoqlarini yerga tekkazib turishni ko'pchilik Hanafi ulamolarimiz vojib amal deydilar. Bunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning quyidagi hadislari dalil bo'ladi. Imom Buxoriy va Imom Muslim Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhumadan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam umirtu an asjuda ala sab'ati a'zumin al-jabhati va ashara bi yadihi ala anfihi واليدين والرجلين واطراف القدمين yetti a'zo bilan sajda qilishga buyurildim. Ular peshona. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam peshona deb qo'llari bilan burunlariga ishora qilgan ekanlar. Ikki qo'l, ikki tizza va ikki oyoqning barmoqlari. Ya'ni yettita a'zo sajda qilganda yerga tegib turish kerak ekan. Mana shu hadisda sanab o'tilgan. Peshona burun bilan ikki qo'l, ikki tizza va ikki oyoqning barmoqlari. Yana bir boshqa rivoyatda Imom Muslimdan Abdulloh ibn Abbos Imom Muslimdan Abbos ibn Abdul Muttolib radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambarimiz إذا سجد العبد سجد معه سبعة أطراف وجهه وكفاه وركبتاه وقدماه deb marhamat qilgan ekanlar. Banda sajda qilganda u bilan 7 ta a'zo sajda qiladi. Yuzi, ikki kafti, ikki tizzasi va ikki oyog'i degan ekanlar. Ulamolarimizdan Imom Quduriy va Imom Faxriddin Qozixon sajdada oyoqlarni yerga qo'yish farz amal sanaladi. Agar sajda asnosida har ikki oyoq yerdan uzilsa, namoz buziladi deyishgan ekan. Shuningdek, mazhabimizda mu'tabar kitoblardan sanalgan Fatovoi Hindiyada ham shu ma'no ta'kidlangan ekan. Walau sajada wa lam yada'a qadamayhi 'ala al-ardi la yajuzu wa law wada'a ihdahuma jaza ma'al karohati in kana bighayri 'udrin. Namozxon sajda qilsa-yu, oyoqlarini yerga qo'ymasa, joiz bo'lmaydi. Agar sababsiz ikki oyog'idan birini qo'ysa, makruhlik bilan namozi durust bo'ladi, deyilgan ekan. Shuningdek, sajda qilganda oyoq barmoqlarini qibla tarafga
imkon qadar yo'naltirish sunnat hisoblanadi. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sajda qilganlarida muborak oyoqlarining muborak barmoqlari qiblaga qaratilgan bo'lar edi. Bu haqda Imom Buxoriy Abu Humayd radhiyallohu anhu dan qilgan rivoyatda shunday deyiladi. أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا سجد وضع يديه غير مفترش ولا قابضهما واستقبل بأطراف أصابع رجليه القبلة. نبي صلى الله عليه وسلم سجد قلقلرد إكي قلرن يويمس ويغمس وز حالش يرغ قياردلر إكي آيق برمقلرن قبلة تمانج خرطردلر. دمك Namozxon sajda qilganda oyoqlarini yerdan uzmaslikka e'tibor qilishligi kerak. Aks holda namoziga putur yetib, buzilib qolishi mumkin ekan. Alloh taolo barchamizga to'g'ri yo'lda sobit qadam bo'lmoqlikni nasib qilsin. Bugungi ma'ruzamizning yana bir mavzusi fatvo berishga kim haqli degan mavzu. Hammamizga ma'lum, islomda fatvoning o'rni va ta'siri juda muhim. Shu bilan birga juda mas'uliyatli vazifa hisoblanadi. Imom Shotibiy fatvo berish mas'uliyati haqida to'xtalib quyidagilarni ta'kidlaydilar. Muftiy hukmlarni yetkazishda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga o'rin bosar va u zotning merosxo'ri hisoblanadi. Shu bois u Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin namlardan gəbirədi. Mənə bundan malum ki, bu ayetli yapken gəblər qançəli masuliyyətini tələb qilişliyi hamamız üçün bu gəbdən kelib çıxadı, malum bolədi. Abdullah ibn Cafer rivayet qilgan hadis-i şerifdə Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu barədə, yəni fatvanı, fatva biriş barəsindəki holatda ehtiyot bo'lish, mas'uliyatni sezish borasida ogohlantirib shunday degan ekanlar. Ajra'ukum 'alal futya, ajra'ukum 'alan nar. Fatvoga jur'atli bo'lganlaringiz dozaxga jur'atli bo'lganlaringizdir degan ekanlar. Ya'ni fatvo berib borishlik, ya'ni jur'at qilishlik shu narsaga Alloh asrasin dozaxga jur'at qilishlik bilan barobar ekan. Ya'ni voqealarni to'liq o'rganmay, yetarli bilim va tajriba orttirmay turib, qo'rqmasdan jur'at bilan fatvo berishdan qaytarilgan. Buni chuqur anglab yetgan musulmonlarning dastlabki avlodlari o'zlaridan ilmli shaxs bo'lgan joyda sukut saqlashgan. Bu haqida ko'plab rivoyatlar bor. Xususan Imom Molik radhiyallohu rahmatullohi alayhdan ham ko'plab savollar berilganda, hattoki 50 ta masala so'ralganda ham javob bermagan ekanlar. Shunda u kishidan buni sababini so'rashganda, u kishi shunday deb javob bergan ekanlar. Javob beruvchi o'zini avval do'zaxga solib ko'rsin, xalos bo'lishga ko'zi yetsa javob bersin degan ekanlar. Abu Ali ad-Dorirdan rivoyat qilinadi. Men Ahmad ibn Hanbalga kishiga fatvo berish uchun qancha hadis yetarli? 100 ming hadis yetadimi dedim. U yo'q dedi. Men 200 mingcha dedim. U yo'q dedi. Men 300 mingcha dedim. U yo'q dedi. Men 400 mingcha dedim. U yana yo'q dedi. Shunda men 500 ming bo'lsa-chi degan edim. U yetarli deb umid qilaman deb aytdi. Ya'ni bu rivoyatda fatvo beruvchi odam qancha hadisni bilish kerak degan savolga 500 mingta hadisni bilsa fatvo berishga yetarli deb o'ylayman degan ekanlar. Ahmad ibn Hanbal rahmatullohi alayh. Ya'ni bu fatvo berish qanday mas'uliyatligini bayon qiladi. Yuqoridagilardan kelib chiqib shuni ta'kidlash lozimki, fatvo berish juda mas'uliyatli bo'lganligi uchun unga hamma ham jur'at qilavermaydi. Buning ortidan jamiyat va unda yashovchi shaxslar uchun g'oyat xatarli zarar va ixtiloflar kelib chiqishi mumkin. Shayx Ramazon Buti aytadilar: "Hukm chiqarish ilmi tibbiyot ilmi kabidir. Mabodo birovning farzandi og'ir kasalga chalinib qolsa,
u tegishli tashxis qo'yish va farzandini davolash uchun tibbiyotga oid kitoblarni titadimi yoki malakali shifokorni oldiga boradimi? To'g'risini aytganda, uning esi joyida bo'lsa, keyingi yo'lni tanlaydi. Dinda ham xuddi shunday. Aslida bu tibbiyotdan ham muhimroq. Shuningdek, qamrovi jihatidan xavfliroqdir degan ekanlar. Xulosa qiladigan bo'lsak, fatvoni musulmonlarning hayotidagi o'rni muhimligini hisobga olgan holda ilm va salohiyatsiz fatvo berish. Uchragan kishidan fatvo so'rash ham noma'qul ish hisoblanadi. Fatvo berishlik bilan birgalikda fatvo so'ragan odam ham shunga loyiq bo'lgan odamdan so'rash kerak bo'ladi. Hozirgi kunda internetdan fatvo so'rash, shunga o'xshash holatlar ko'payib ketdi. Shunda ham kimdan fatvo so'rayotganimizga e'tibor bermoqligimiz lozim bo'lar ekan. Alloh taolo hammamizni eshitganlarimizga amal qilmoqligimizni, hayotimizda o'zini rozi qiladigan amallarda bardavom bo'lmoqligimizni, o'zidan yordam so'ragan holatlarimizda ibodatlarimizni, zikrlarimizni ado qilmoqligimizni nasib qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.